Salom do'stlar, sizlar bilan Uz Android. Bugun biz sizlarga juda ham qiziqarli va kerakli bo'lgan programmalardan birini ko'rsatib o'tamiz. Ushbu programmani siz bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida selkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishlaringiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, ushbu programma juda ham qiziqarli programma. Hozir o'zlaringiz ko'rib guvoh bo'lasizlar. Qani unda ushbu programmamizdan hozir sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Xo'sh, programmamizni ochamiz. Programmani ochganimizdan so'ng mana 4 ta bo'limi chiqib keladi. Bu yerda ana effekt bo'limidan siz ajoyib suratlarni taqlashingiz mumkin. Bu suratlar orqali siz turli ijtimoiy tarmoqlardagi do'stlaringizni hayron qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Hozir birortasini sinab ko'ramiz. Masalan, o'sha mana bu fonga kirib ko'ramiz. Galereyaga o'tamiz va bu yerdan o'zimizga kerakli bo'lgan birorta bir suratni tanlashimiz kerak bo'ladi. Masalan, birorta suratni olamiz. Va biroz vaqt kutib turishimiz kerak bo'ladi. Mana suratni kesib oldi. Mana ko'rib turganlaringizdek, suratga o'zgacha fon berdi. Ushbu suratga tushadigan fonni o'zingiz mana pastki qismidan effektlarni tanlab olishingiz mumkin. Juda ham ko'plab effektlar bor bu yerda. Xohlagan birortasini tanlab olishingiz mumkin. Aziz do'stlar, ushbu suratni katta kichkina qilib o'zgartirishlaringiz ham mumkin yoki har xil burchaklarga burishingiz ham mumkin bo'ladi. Juda ham qulay ishlangan programmalardan biri. Bemalol foydalanib ko'rishlaringiz mumkin. Juda ham ko'plab effektlari bor. Juda ham chiroyli effektlarni sizning suratlaringizga o'xshatib tasvirlab beradi. Xo'sh, bu yerdagi suratlarni siz xo'sh taqlab olganingizdan so'ng tepadagi zagruzka knopkasi orqali zagruzka qilib olishingiz mumkin. Albatta, juda ham oson, hech qanaqa qiyin tomoni yo'q. Mana zagruzka qilamiz, saqlanit qilib olamiz. Ana saqlanib bo'ldi. Xohlasak boshqa ijtimoiy tarmoqlarga ham yo'llashimiz mumkin ushbu suratni. Aziz do'stlar, ushbu programmani siz boya aytib o'tganimdek, bizning veb-saytimiz uzandroid.uz saytidan yuklab olishingiz mumkin. Video tagida selkasini qoldiraman. O'sha yerdan o'tib bemalol yuklab olishingiz mumkin bo'ladi. Aziz do'stlar, uzandroid kanalining videolari sizlarga yoqdi degan umiddamiz. Uzandroid kanalining videolariga like bosing, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang.